Faberlic kompaniyasiga a'zo bo'lganingizdan keyin sizga biz sayt ochib beramiz. Ya'ni endi Faberlic kompaniyasida sizni o'zingizni shaxsiy kabinetingizga ega bo'lasiz va u kabinetingizga kirib, siz bemalol Faberlic kompaniyasini mahsulotlarini ichki narxda olib, o'zingiz uchun, uyingiz, ro'zg'oringiz uchun foydalanish imkoniyatiga ega bo'lasiz. O'zingizga yaqin punktni uyda o'tirgan holda belgilaysiz. Uyda o'tirgan holda sayt orqali kirib заказ berasizlar va uyda o'tirgan holda доставка qildirasizlar. Masalan, mana bunaqa tovaringlar ofisimizga yetib kelgandan keyin mana bunaqa накладной ko'rinishida keladi. Bu esa sizni ism familiyangiz yozilgan bo'ladi, telefon raqamingiz yozilgan bo'ladi hamda siz olgan mahsulotlar списка si, sizga nomi, ichki narxi, qancha summa скидка qilib berilgani va katalog narxi yozilgan bo'ladi. Qaranglar, kompaniyamiz qanaqa halol. Sizni yashash adreslaringiz ham ro'yxatdan o'tilgan paytda kiritilgan mana shu qog'ozga tushadi. Tovaringiz kelgandan keyin ofis rahbarlarimiz siz bilan bog'lanishadi. Uyingiz adresingizni aytganingizdan keyin ular sizga доставка qilib yetkazishadi. Siz endi bozordan mahsulot xarid qilmasdan, Faberlic kompaniyasiga a'zo bo'lib, o'z saytingizga ega bo'lib, mazza qilib arzonga mahsulotlarimizdan olib ishlatishingiz mumkin.